Assalomu alaykum, Vashington choyxonasining muxlislari. Amerika ovozi kanalida berilayotgan ushbu dasturimizning bugungi mehmoni o'tmishda muxolif serquyosh O'zbekiston koalitsiyasining yetakchisi. O'zbekistonda siyosiy qarashlar uchun 4 yil qamoqda o'tirgan tadbirkor Sanjar Umarov. Sanjar Umarov hozir biz bilan Tennessee shtatining Memphis shahridan Skype orqali aloqada. Sanjar aka, dasturimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat taklif qilganingiz. Sanjar aka, siz odatda matbuotga ko'p intervyu bermaysiz, ayniqsa qamoqdan chiqqaningizdan so'ng. Ammo noyabr oxirida Washington Post gazetasida bir maqolangiz chiqdi. O'zbekistonning so'nggi umidi Tramp ma'muriyati sarlavhasi ostida. Sizni shu maqolani yozishga nima majbur qildi va umuman tomoshabinlarimizga mana shu maqola mazmuni haqida gapirib bersangiz? Mazmuni endi yaxshi bilamiz, hozir katta bir korrupsion, kleptokratik bir jarayon ketyapti, o'shani tekshiruv ketyapti va 850 million dollardan oshiq pullar muzlatilgan. Bu pullar sobiq prezidenti to'ng'ich qizi va uni atrofidagi odamlarga tegishli deb qaraladi va shu pullar chet elda muzlatilgan, bir nechta davlatlarda, Shveysariya va boshqa davlatlarda muzlatilgan va shu muzlatish va shu tekshiruvlar bir nechta davlat, AQSh, Shveysariya, Fransiya, Shvetsiya, Gollandiya mamlakatlar orqali olib borilyapti tekshiruv va Nyu-Yorkda sudga bergan AQSh adliya vazirligi shu pulni musodara qilish masalasi qo'ygan va Nyu-York sudi tomonlarga vaqt berganki kelishuvga erishishga vaqt bergan, masalan imkoniyat bergan. Bu tomonlar deganda O'zbekistondan O'zbekiston Adliya vazirligi va Amerika tomonidan Amerika Qo'shma Shtatlarining Adliya vazirligi departamenti, Adliya departamenti. Va shu hozir mana 9 oydan beri shu muzokaralar bo'ldi. Hozir natija bormi yo'qmi shuni bilamiz yaqin kunlarda. Agarda qanaqadir kelishuvga erishgan bo'lsa, unda masalan biza deganim shu fuqaroviy jamiyatni bir vakillari iltimos qildikki, Adliya vazirligiga, AQSh Adliya departamentiga masalan shu pul asosida bir fond tuzilsin. Qozog'istonda bir payt 82 million dollar topilganda korrupsion dollar Shveysariya raqamlarida banklarda va shu pullar asosida bota fond tuzilgandi. Sanjar aka, mana 850 million dollar AQShning AQShda va boshqa davlatlarda olib qo'yildi, muzlatib qo'yildi deyapsiz. Bu pullar aynan qanday olingan va qayerdan olingan? Bizda ma'lumotlar bormi, masalan shaxsiy mablag'larimi ularni yoki qanaqadir ular nomidagi bizneslardan olinganmi yoki davlat pulimi yoki davlat pulimi? Bu ko'rilyaptiki, bu pullar demak o'sha Karimov to'ng'ich qizi bir nechta chet el shirkatlardan pora sifatida olingan deb ko'rilyapti. Masalan Wimpelcom bor, O'zbekistonda buni shirkati bor, Beeline manchi, Wimpelcom shirkati Beeline bo'lsa kerak. Shu Wimpelcom O'zbekiston bozoriga kirish uchun Karimovaga pora to'lagan deb o'zi ham tan oldi buni. Wimpelcom tan oldi. Wimpelcom bu aslida rus Rossiyaga tegishli shirkat, lekin Gollandiyada tashkil etilgan va Gollandiyani Telenor shirkati bilan qo'shma korxona bu.
Sanjar aka, maqolada AQSh tomonidan muzlatilgan pul hukumatga emas, xalqqa qaytarilsin debsiz. Xususan Shavkat Mirziyoyevga ishonchsizlik bildirgandek bo'ldingiz. Bu maqola, demak, noyabr oxirida chiqqan, O'zbekistondagi saylovlardan oldin yozilgan. Shundan beri O'zbekistonda katta o'zgarishlar bo'layotgandek, yangi prezident korrupsiyaga qarshi kurashga bel bog'layotgandek ko'rinadi. Maqoladan 2 oy o'tib, fikringiz o'zgardimi yoki hali ham o'sha-o'shami? Hukumatga keladigan bo'lsak, kim aralashgandi shu litsenziyalarni, kim bergandi o'sha paytda? Abdulla Aripov bergan. Kim hozir u odam? U bosh vazir. Bu yerda bu Amerika hukumati ham, boshqa hukumatlar ham ko'rib turibdi buni hammasini. To'g'rimi? Man o'sha masalan sentyabrda intervyu berganimda BBCda o'shanda ham aytganman, buni kerak emas, buni hal qilish kerak emas, boshqacha qilish kerak deb aytgandim o'shanda. Lekin bu baribir masala dolzarb bo'lib qolyapti. Shuning uchun albatta bu korrupsiyaga qarshi kurash e'lon qilindi va u yerda bir nechta bizani takliflar ham bor kirgan, o'sha 2005-yilda ham taklif berganmiz, korrupsiyaga qarshi kurash dastur yaratganmiz o'shanda. Shu dasturdan ham ba'zi bir narsalar kirgan, lekin bu birinchi qadam. Bundan keyin boshqa qadamlar ham qo'yilishi kerak va ko'rish kerak amalda shu amalga oshiriladimi, oshiriladimi shu qadamlar, natija bo'ladimi. Niyat ko'rib turibmiz, niyatlar bor hukumatda, O'zbekiston hukumati tomonidan niyatlar bor, niyatlar aytilyapti. Endi ko'rish kerakki, bu niyatlar amalga oshadimi yo'qmi. Mana siz mana shu xorijdagi mablag'larni mustaqil xayriya jamg'armasi tuzib va u orqali nohaq qamoqda aziyat chekkanlarga va ijtimoiy maqsadlar yo'lida sarflash kerak degan tavsiyani bergansiz. O'zbekiston rasman qamoqxonalarda qiynoqlar borligini tan olmaydi. Shunday ekan, qiynoqlarning qurbonlari ham yo'q. Shunday emasmi? BMT qoshida Inson huquqlar qo'mitasi bor. Va shu qo'mitada bir nechta ishlar ko'rilgan. Va shu qo'mita qaror chiqarganki, qiynoqlarni o'z boshida o'tkazgan deb tan olgan. Boshqa misollardan keltirsa bo'ladi. Shuning uchun bu O'zbekistonni ichidagi gap, hali gapirganlar u rost yoki yo'qmi, buni hali tekshirish. Shuning uchun hammani tekshirish, eng asosiy tekshirish BMTni qoshidagi tekshirish. Sanjar aka, mana o'sha maqolada siz O'zbekistonda inson huquqlarini yaxshilash uchun, demokratik islohotlarga undash uchun AQShdan, xususan AQShning yangi saylangan prezidenti Donald Trampdan yordam so'ragansiz, ya'ni O'zbekistonga bosim qo'ysin degansiz. Lekin Amerikaning o'zida hozir Trampga qarshi noroziliklar kuchayapti. Amerikaliklarning o'zi Tramp inson huquqlarini buzayapti, fuqarolar huquqlarini buzayapti deb uni ayblayapti. Bundan tashqari, bilasiz, Tramp Rossiya bilan aloqalarni yaxshilash, Eron va Xitoyga qattiqroq bosim qo'yish va terrorizmga qarshi kurashni asosiy maqsad qilib qo'ygan. Ya'ni ana shu maqsadlar ichida Tramp O'zbekiston bilan shug'ullanish uchun vaqti yoki xohishi bo'ladi deb o'ylaysizmi? Endi bu o'zi maqolada shunaqa bir nomi berilgan balkim, lekin aslida biz AQShni adliya vazirligiga murojaat qilganmiz va AQShni adliya vazirligi shu ish bilan shug'ullanyapti, shuning uchun shu orqali qanaqadir tavsiyalar, bizni tavsiyalar inobatga olinishini istaymiz. Endi janob Trampga keladigan bo'lsak, endi bilamiz, yaqinda prezident almashdi, yangi ma'muriyat Washingtonda sizlarga yaqin ular va boshida albatta hozir qanaqadir barqarorsizlik bo'lishi mumkin boshida, lekin manimcha ozgina vaqt o'tib
bu masada içilerde atrofdagi bir nechta odamlar o'zgaradi. Va qanaqadir muvozanatga erishiladi. O'zbekistonga keladigan bo'lsak, AQSh va O'zbekiston orasidagi siyosat nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, to'g'ri, albatta hozir AQSh va administratsiya Trampni administratsiya muammolari oldida dolzarb masala turibdi. Va O'zbekiston buni qatorida emas, O'zbekiston bilan aloqalar. Balkim bir necha oydan keyin O'zbekistonni gala ham keladi. Lekin hozircha ozgina vaqt bor, bir necha oy O'zbekiston hukumatida va O'zbekiston hukumati agarda shundan foydalanib to'g'ri qadamni qo'ysa, unda yaxshi natijalarga erishsa bo'ladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin yaqin kunlarda mintaqaga tashrif buyurishi kutilyapti va ayrim ekspertlar nazarida bundan buyon AQShning mintaqaga ta'siri kamayib, aksincha Rossiyaning ta'siri ko'payadi degan fikr bor. Siz shu fikrga qo'shilasizmi? Umuman Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston Rossiyadan nimalarni kutishi kerak? Yani manimcha endi buni hali ko'ramiz, lekin mani fikrimcha hozir AQSh bilan Rossiya orasida qanaqadir global kelishuvga erishish mumkin. Balkim ular shunaqa bir niyatda. Masalan, AQShni O'rta Osiyoga oladigan bo'lsak, endi man Afg'onistonni hozircha demay turibman. Agarda O'rta Osiyo oladigan bo'lsak, unda AQShni qiziqishi Qozog'istonda va Qozog'iston bilan o'sha Oqqo'y hozir bevosita aloqalarni kuchaytirish mumkin. Lekin qolgan mamlakatlar o'sha Sirdaryodan janubga oladigan bo'lsak, qolgan mamlakatlarga qiziqish hozircha yo'q. AQSh Vashingtonda. Demak, manimcha shunaqa aytish mumkinki, o'sha Vashington bilan Moskva o'rtasida qanaqadir kelishuv, masalan, sizlar bizaga AQSh Vashington aytish mumkin Moskvaga. Siz bizaga Qozog'istonda xalaqit bermanglar, biz sizlarga boshqa davlatlarda xalaqit bermaymiz. O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlarida xalaqit bermaymiz deb aytish mumkin. Shunaqa gap boshida qanaqadir shunaqa siyosat bo'lishi mumkin. Ko'ramiz kimdan keyin u bilan. Geosiyosat deyishadi-ku. Sanjar aka, endi O'zbekistondagi jarayonlarga o'tsak, mana oxirgi oylardagi siyosiy jarayonlarga qanday qaraysiz, qanday baholaysiz ularni? O'zbekiston yangi rahbariyatni o'zgartirish niyati bor hozirgi sharoitda. Endi bu narsa amalga oshadimi yo'qmi buni vaqt ko'rsatadi. Bu narsa amalga oshish uchun to'g'ri qadamlar qo'yish kerak. Agarda to'g'ri qadamlar qo'yilsa, unda yo'l shu taraqqiyotga erishish yo'li osonroq va kichikroq bo'ladi, tezroq erishiladi taraqqiyotga. Agarda noto'g'ri qadamlar qo'yilsa, ki aytaylik sharoit o'zgarsa, atrofdagi O'zbekiston atrofdagi sharoit o'sha endi buni endi Afg'onistonga nazarga olamiz deyman. Bu yerdan bosim keladigan bo'lsa, unda O'zbekistondagi vaziyat va atrofdagi vaziyat keskin yomonlashishi mumkin. Sanjar aka, bu o'zgarishlar ortidan yaqin kelajakda o'zingizda O'zbekistonga borish niyati bormi? Man aytgandim, ziyoratga borib kelish niyat bor. Ular meni yaxshi biladi va katta ma'lumotga ega man to'g'rimda. Va so'rasin kimligimni, agarda va qanaqa imkoniyat borligi bizda. Qanaqadir aloqalar o'rnatishmoqchi bo'lishsa, unda bemalol kelishsin, vakilini yuborsin, gaplashamiz. Kerak bo'lsa yordam beramiz. Mana bizada, masalan, bizani senatorimiz, senator Korker, Senatda
Çetil Avukatlar Komitası'nın boşluğu diyor ki bize kapsız kim bana buyurdu bize merkez taşkil et kumaşıydı. Uzbekistan, Orta Asya merkez mi? Yani kumaşıydık. Ve Uzbekistan ilçine teklif kumaşıydık. Bölge. Bize uzunluğunuzu kongresmen, kongresmen koyun orkali uğraşat kıldık. Uzbekistan ilçhanesi. Uzbekistan ilç bile uçraştı o adam. Lakin bir hafta gelişki hazırca kim yaptı? Eğer de gelende, onda bize belki kopra yoldan kılışımız mümkündü. Bana ait olman ki senatör korkuyorum. Bu güçlü adamım. Onun için Uzbekistan diye kötü yoldan getirişimiz mümkün. Vakilini varsın yok. Hiç bulmayan da şu elçi kesin diyor ya. İmkaniyetle kop. Biznesde hem yoldan kılışımız mümkün. Sermayeler cevap kılıçtı yoldan verişimiz mümkün. Mendes yarış bilesle o Amerikan'a distribüce payitahtı değil adı Mendes. Ve de skvatlar kovat. Kop skvatlar var. Mendes orkali Amerikan'ın yarmasını özünün mahsulatını şehirde alıp getirip tarkatsı buluyordu, satsı buluyordu. Bugun biz bilan o'tmishda siyosiy muxolif koalitsiya Serqosh O'zbekistonning yetakchisi. Ayni damda AQShning Tennessee shtatida yashayotgan o'zbekistonlik tadbirkor Sanjar Umarov Skype orqali suhbatda bo'ldi. Sanjar aka, suhbatingiz uchun rahmat. Shu bilan bugungi dasturimizga ham yakun yasaymiz. Kelgusi sonimizda uchrashguncha salomat bo'ling. Xayr.